Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni kanalimiz kuzatuvchilar, bugungi ziyoratimiz mana shu O'sh viloyati Sharq aylo kimtay qalashda Qo'shtosh 122-22 uyga bo'ldi. Hozir shart sharoitini ko'ramiz. Subhanalloh, shunday sharoitda yashalgan birodarlar. Hozir ichkariga kiramiz. Onasi bilan gaplashamiz, bolani o'zi bilan gaplashamiz, holatini o'rganamiz inshaalloh. Mana shu Azizulloh ukamiz bir pora Qur'on yodlagan. İnşallah yana o'zlarini ko'zi bilan Qur'on yodlashligini davom ettiradi. Mana shunday davom ettirishligi sizlar sababchi bo'linglar birodarlar. İnşallah shu operatsiya qildirmaydigan bo'lsak, Alloh saqlasin, ko'rmay qolishlik xavfi bor ekan. Shu narsani oldini olishlik uchun bizga murojaat qilishlikka majbur bo'lganlar, majbur bo'lib ota-onasi ham ming hijolatda bizga murojaat qilib, eldan yordam so'rashlikka majbur bo'ldi. Allohning yo'lida shu ukamizga yordam berishingizni iltimos qilib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli bizni Hadiya TV kanalini va Iymon TV kanalini kuzatuvchilari, hurmatli bizni vatanda, chet elda kuzatayotgan barcha mu'min musulmon birodarlar, hammalaringizni Ramazon oyi bilan muborakbod etamiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu oyda qilingan ibodatlarimiz hammalarimizdan qabul qilsin, gunohlarimiz mag'firat bo'lgan holatda chiqishlarini nasib aylagan bo'lsin. Hammalaringizga ma'lum, bu oy ibodat oyi, taqvo oyi, xayr ihsonlarini ko'p qiladigan oy. Mana shu oylarda ko'p mu'min musulmon birodarlarimiz fitr sadaqalarini, zakot pullarini chiqaradigan oy. Shu munosabatdan foydalanib mana biz bir necha kun oldin O'sh viloyati Sharq qishlog'ida Qo'shtosh ko'chasida bir xonadonda videorolik qilgan edik. Bu xonadonning yashovchisi shu ukamiz, Azizulloh ukamiz mana bir ko'zidan operatsiya bo'lib, ikkinchi ko'zi ham hozir ko'rmay qolayotganligi haqida sizlarga xabarini bergan edik. Bu ukamizni tezroq operatsiya qilishlik kerak. Sabab bu ukamizga hozir 4,5 ming dollar atrofida pul ketadi, Toshkentda operatsiya bo'lishlik kerak. Sahovatli akalarimizdan iltimos qilib qolamiz, mana shu ukamizni shu Ramazon ulug' oyida operatsiya qilib, inshaalloh Allohning yo'lida shu ukamizga yordam berishlar iltimos qilib qolamiz. Mana shu kungacha hozir 60 mingdan ortiq mablag' tushgan, kartaga tashlagan birodarlar bo'ldi, aka-ukalarimiz va uylarigacha olib bergan hamyurtlarimiz ham bo'lishibdi. Inshaalloh produkti pitanalar ham olib kelishibdi. Shulardan ham Alloh taolo rozi bo'lsin. Mana inshaalloh bundan keyin ham mana shu mablag' to'planguncha birgalashib harakat qilib borsak, inshaalloh shu ukamizning operatsiyasi bo'lib ketsa juda katta ish qilgan bo'lardik. Alloh subhanahu va taolo kim qancha ihson qilgan bo'lsa, dargohida qabul qilgan bo'lsin. Mana shu oyda boshqa oyga qilingan yaxshilikdan 700 barobarigacha ko'p miqdorda Alloh subhanahu va taolo evaz qilib qaytarishlikka va'da bergan. Shuni mana shu oyning fazilati bilan ihson qilib qolishlarini, shu bola uchun Allohning yo'lida ihson qilishlarini so'rab qolamiz. Qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, biz hozir ekranga shu oilaning raqamlarini, Sber kartalar qoldiramiz, elsomlar qoldiramiz, shularga bemalol yordamingizni tashlashlar mumkin bo'ladi. Inshaalloh operatsiya bo'lib qoladigan bo'lsa, sizlarga har bitta holatini yetkazib boramiz, kuzatib borasizlar inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.